ustalarımızdan özünün sahovarligi ve sahovarkeşligi bilan Romitandek azim şaharda Qarashon daryosida özünün mablag'i hisobidan ko'prik qurdirgan büyük şahs fidoi inson Chorqulboy bobomiz haqida bilib olamiz. Xo'sh, bu kishining hayot yo'llariga e'tibor beradigan bo'lsak, bu kishi Buxoro shahri azim shaharning Qoqshtuvon qishlog'ida 1847-yilda halollik topganlar. Otalari bir nafas boy bo'lib, bu kishi qishloq oqsoqoli sifatida faoliyat yuritganlar. Otalaridan so'ng bu ishni davomchisi albatta Chorqulboy otalarining ishlarini davom ettirganlar. Xo'sh, Chorqulboyning hayotlariga e'tibor beradigan bo'lsa, yana bir jihat borki, otalari o'shining tarbiyalariga juda ham katta e'tibor berganlar va eng aqlli, dono bo'lgan to'g'ri o'g'il Chorqul bilimli bo'lib voyaga yetgan. Va ishqlar non ham edi. Oqishtirmon qishlog'ida voyaga yetgan Chorqulboy yetim misrlarga, yosh qariga juda ham katta yordamlar bergan, o'zining saxovatini ayamagan va adolatparvar oqsoqol bo'lgan. U kishi o'z mablag'lari hisoblaridan Zarafshon daryosiga quyidagi maketni ko'rib turibsiz, Chorqulboy ko'prigini yaratganlar. Bu ko'prik 1911-1914 yillarda bunyod etilgan. Ko'prikning uzunligi, mashhur uzunligi 1.1 metrgacha 81 metr. Eni esa 7.5 metr. Eni qancha ekan? 7.5 metr. Ko'prikni suv o'tkazadigan 9 ta darvozasi bor. Sanasangiz, bularning 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ta darvozasi bo'lib 8 ta ustundan iborat. Har bitta ustunni 2000 ta mol terisi bosilgan. Va bu Chexiya va Germaniya o'sha mutaxassislar loyihalari asosida loyihalashtirilgan va Chexiya va Rossiyadagi mutaxassislar tomonidan qurib bitkazilgan. Xo'sh, ko'prikning ikkita tomonida minora qurilib, minoraga fors tilida tarbiyaviy fikrlar bitilgan. Bundan tashqari ushbu ko'prik Romitan shahrining iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy aloqalariga xizmat qilibgina qolmasdan, Buyuk Ipak yo'li o'tgan Buxoro shahrining butun atroflari bo'ylab savdo-sotiq qilishga juda katta ahamiyatga ega bo'lgan ko'prik hisoblanadi. Xo'sh, ushbu ko'prik 1914-yilda qurib bitkazilgan va Chorqulboy bobomiz bu ko'prikni qurishda ustalardan necha yil davomida xizmat qiladi deb so'raganlarida, ular bobo bu ko'prik 100 yillar, 1000 yillar davomida xizmat qilsa ajab emas degan fikrni bildirgan ekan. O'sha sobiq sho'ro tizimi davrida qatag'on qurboni sifatida boshqa yurtlarga ketishga majbur bo'lganlar va bu kishining oxirgi umrlarida qora kunlar juda ham ta'sir ko'rsatgan. Xo'sh, ammo bu qora kunlar ortda qoldi. Bugungi kunda yurtimiz mustaqillikka erishgandan so'ng prezidentimiz tashabbuslari bilan tarixiy obidalarimiz yodlanadi va ularga hissa qo'shgan buyuk shaxslarimiz nomlari abadiylashtirildi. Shu qatorida Chorqulboy bobomiz qurdirgan ko'prik shu ko'prikning 100 yilligi munosabati bilan 2014-yilda qaytib tiklandi. O'quvchilar, men sizlarga bu kitob haqida oldindan ma'lumot berganman. Men bu guruhdan kim? Shahzoda. Saxovat xuddi oftob yog'saydi. Saxiy kishi esa quyoshda. Ha, to'g'ri. Saxovat.
Oyna, kıyoş taban adamlarga nur güneşten az da çerçemedi. Bu öz yurtdine, halkını yürekten, dilden seve oldu. Şu sebeple el halkını unutmadı, kurmak kıldı. Yaşı, öyle sabır yoksa zaman. Kıyoş yine kim bizler tutup gelin mi var? Hayotda shunday kishilar bo'ladiki, ularning qilgan ezgu va xayrli ishlari bo'yicha ularning nomi xotiradan so'y qoladi. Xalq xotirasidan qochmaydi. Ular bilan birga yashab keladi. Xalq orasida yaxshi odam ikki umr ko'radi degan hikmat bor. Prometallik, saxri va tavdi, tavdiboy, cho'rqunboy qilma qo'shib o'g'rining ham hayotdan ko'z yumadiga 80 yildan qo'shadi. Shunga qaramay, u hamon xalq Halkında vadede bakıyor. Çorum boy tamısında afsana kalıyor. Ben kokul geldim. Assalamu aleyküm atacığım. Ve aleyküm salam oğlum. İşlerin yakışı mı? Yakışı yürüp sen mi? Verin. İyi vermişsin. Gelin atacağım. Gelin bizde su koyar. Anlatacağım. Barakallah. Yaxşı yürüsən mi? Qaysı kitabını oxudun oğlum? Mən Alişer Nanay'ın Hazreti Ultayev kitabını oxudum. Barakallah oğlum. Yaxşı yürüsən anlatsan. Durus. Oğlum, o yüz gayet deyin. Çilik getirə versin lan. Xor belə de. Xo'p, mayli, men ketdim. Mayli. Voy, ota. Voy, ota. Ye, mehmon, keling. Assalomu alaykum. Voy, ota, yaxshimisiz? Yaxshi. Keling, mehmon, keling. Sizlar yaxshimisiz? Dur, o'tinglar. Shundoq yer bilan uchib ketayotgan paytim sizning uyingizni ko'rib qoldim va bir xabar o'tib kelay deb. Yaxshi. Mehmon. Ilohim amin. Qadam yetib balo yetmasin. Alloh rizqimizni to'kis qilib bersin. Amin. Mehmon, turar turing. Yo'q, boyota qo'ying, mening qornim to'q. Boyota, siz shunday taomlar bilan taomlanasizmi? Menga shular ham, men shular bilan ham qanoatlanaman. Men bir narsaga hayron qolyapman. Zarafshondek bir azim bir daryoga o'z hisobidan ko'prik qurdirgan saxovatli Chorqulboyga bir piyola suv va bir burda non bilan qanoatlansa-ya. Alhamdulillah. Voy ota, keling ertaga yo'q, podangizdan bir bosh qo'y olib bir bazm qilsak nima deysiz? Qarshiligim yo'q. Xo'p, unda bo'lsa men bugun o'quvni taraddudini ko'raman. Voy. Boy ota, mana ovqat ham tayyor bo'ldi. Mana boy ota. Qo'shni qishloqdagi qo'zimning ikki yetimi oldan xabar olasizlarmi? Ha, xabar olgan edik. Faqat unga ham ancha bo'ldi boy ota. Xo'p desalar, shuni olib o'sha ikki yetimning holidan xabar olsak. Xo'p, menga farq yo'q. Faqat o'zimiz bayram qilolmaymiz-da. Bayram-ku. Yaxshi. Ammo shu bir qo'y sababli ikki yetimning holidan xabar olsak, Alloh u birimizni menga aylantiradi. Zero ehsonning mukofoti ehsondir. Bugungi mavzumizni mustahkamlash uchun men sizlarga harfli o'qita qo'yamiz. Mektubda raddiyama. Ushbu mektubda siz tarixi o'qidamiz sovet davrida anchagina talafot yetkazganligi sababli tasavvur qilamiz. Bu tarixi o'qidamiz anchagina talafot ko'rgan. Xo'sh, siz o'z hissangizni qo'shib tarixi o'qidamizni qayta tiklashga yordam berishingiz kerak. Buning uchun bugungi mavzudan berilgan savollarga to'g'ri javob topolsangiz, buni tezgina tiklab olasiz. Faqat
Kuş bu üçüncü grupta. Üçüncü grup. Kuş. Bu ise ikinci grupta. Ha, yok sırası. Ha, bu ise Şimdi kime kadar bu dersin istedim?